Amerika va Taliban o'rtasida fevral oyi erishilgan bitim Afg'oniston tinchlik jarayonida qo'yilgan muhim qadam sifatida ko'rilgandi. Garchi kelishuv shartlarini bajarishda siljishlar bo'lsa-da, Afg'on hukumati va Taliban o'rtasida tinchlikka yo'l ochadigan biror bir ma'nili muzokaralar davom etadimi, yo'qmi, bu shubha ostida. Amerika Taliban kelishuvidagi eng muhim shartlar Amerika qo'shinlarini olib chiqish vaqtini belgilashi va kelajakda Afg'oniston to'prog'i Amerika xavfsizligiga tahdid solishda qo'llanilmasligi kafolati edi. Keep your promises to cut ties with al-Qaeda and other terrorists. Avval al-Qoida va boshqa terrorchilar bilan aloqalarni uzish va'dalaringizda sobit turing. Doishni mag'lub etish uchun kurashda davom eting. O'tgan hafta zo'ravonliklarning keskin kamayishi natijasida barcha afg'on vatandoshlari, ayol va erkak, shahar va qishloq mardumining yelkasidan tog' ag'darilgan va buni siz xush qarshilang. Zo'ravonliklarni davomiy kamaytirishga bel bog'lang. Shu yil march oyida Amerika Afg'onistondan qo'shinlarni olib chiqishni boshladi. Jun oyida ular 8 mingga yaqin askarlarni qisqartirishdi. Xavfsizlik shartlari bajarilgach, ular 14 oy ichida butunlay chiqib ketishni rejalamoqda va oz sonli maxsus kuchlarni qoldiradilar. Taliban shuningdek Afg'oniston hukumati o'zlarining 5 ming mahbusini ozod qilinishini talab qilmoqda. Bu eng munozarali masalalardan biridir. Hozirgacha 4900 ga yaqin Taliban asirlari qo'yib yuborilgan. Buning evaziga Taliban Afg'oniston hukumatining 1000 dan oshiq mahbuslarini ozod qildi. Ammo Afg'oniston hukumati 400 Taliban asirlarini xavfsizlik nuqtai nazaridan qo'yib yuborishni istamasligini aytmoqda. Taliban ilgari ushbu masala bo'yicha muzokaralardan bosh tortgandi. Shartnomada har tomondan zo'ravonlikni keskin kamaytirish kerakligi so'ralgan. Talibonning Amerika kuchlariga hujumlari sezilarli darajada kamaydi, ammo ular afg'on nishonlariga hujumlarini kuchaytirdilar. Kelishuvdan so'ng 45 kun ichida Taliban Afg'onistonda 4500 dan ortiq hujumlarni amalga oshirdi. Bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan 70% ga ko'pdir. Zo'ravonlik kuchaydi, chunki Taliban o'z diqqatidagi ikki nishon amerikaliklar va afg'onlardan bittasiga, afg'on kuchlariga yuzlandi. Ikkinchidan, tomonlarni javobgarlikka tortadigan xalqaro tashkilotlar yo'q va Taliban kelgusida afg'onlar aro muzokaralarda ustunlikka erish uchun zo'ravonlikni davom ettirmoqda. Taliban va Afg'oniston hukumati o'rtasidagi birinchi yuzma-yuz uchrashuv bu jarayondagi navbatdagi muhim qadam bo'ladi. Hali ikki tomon ham vaqtni kelisha olmadi, ammo Qurbon hayiti bayramida 3 kunlik otashkesim ijobiy voqea va ishonchni mustahkamlash chorasi sifatida ko'riladi. Qatarning Doha shahri yana uchrashuv manzili bo'lishi mumkin. Barcha noaniqliklarga qaramay, oddiy afg'onlar zo'ravonliklarga barham beradigan va urushlardan vayron bo'lgan mamlakat uchun yaxshiroq kelajakni ta'minlaydigan tinchlik bitimini ko'rishga umid qilishadi.